Viloyat hududida noqonuniy yo'lovchi tashish faoliyatini tartibga solish yuzasidan Xorazm viloyati ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi hamda transport boshqarmalari hamkorligida qo'shma reyd tadbirlari o'tkazib kelinayotgan bo'lib, ushbu reyd tadbirlarining navbatdagisi Shovot tumanida o'tkazildi. Fuqarolarga doimiy ravishda targ'ibot va tashviqot tadbirlari orqali ogohlantirishlar berib kelinayotgan bo'lishiga qaramasdan, ayrim haydovchilar tomonidan noqonuniy yo'lovchi tashish holatlariga hamon yo'l qo'yilmoqda. Litsenziyaga ega bo'lmagan fuqarolarning noqonuniy tarzda yo'lovchi tashishlari bo'yicha qonunda ma'muriy javobgarlik belgilangan bo'lib, mazkur reyd tadbirida ushbu yo'nalishdagi qoidabuzarlarga nisbatan tegishli tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Yo'l patrul xizmati inspektori to'xtatib turibdi. Hamkorlikda reyd tadbirlari o'tkazib turibmiz. Hurmatli haydovchi, yanınızda ya'ni ushbu avtotransport vositangizda yo'lovchi tashish faoliyati bilan shug'ullanishga litsenziyangiz yo'q. Size belgelengen tertipte transport başkanımız kadınları tamamından memuru beyanlama resimleştirildi. Bundaki itibarlı bulun. Lisenziyeni alganından giyin yol açı taşı faaliyeti bile şuğullanın. Tekeşli hüccetleriniz bile. Şu bilen bir gelikte yol hareketi kaydalarına emel kılın. Hürmetli haydovçu. İtibarlı bulun. Nakanuni yol açı taşı faaliyeti bile şuğullanıcı haydovçular boyunca reyd tedbirleri ötkez tutmuş. Siz azıb lisenziyasiz yo'lovchi tashish faoliyati bilan shug'ullanib turibsiz. Sizga belgilangan tartibda transport boshqarmasi tomonidan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi. Bunaqa e'tiborli bo'ling. Belgilangan litsenziya olganingizdan keyin yo'lovchi tashish faoliyati bilan shug'ullaning. E'tiborli bo'ling. Shu bilan birgalikda yo'l harakati qoidalarini amal qiling. Hurmatli haydovchi, transport boshqarmasi bilan hamkorlikda reyd tadbirlari o'tkazilib turibdi, ya'ni noqonuniy yo'lovchi tashish faoliyati bilan shug'ullanib turgan haydovchilarga nisbatan. Hozir sizni aniqlab turibmiz, noqonuniy ravishda yo'lovchi tashish faoliyati bilan shug'ullanib turibsiz. Transport boshqarmasi xodimlari tomonidan belgilangan tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi, bundan keyin e'tiborli bo'ling. Belgilangan qonun qoidalari amal qilib, yo'lovchi tashish faoliyati bilan shug'ullaning. Yo'lovchi tashish faoliyati bilan shug'ullanuvchi haydovchi har qanday holatda o'z mijozini sog'-omon manziliga yetkazish uchun javobgar shaxs hisoblanadi va yo'lovchi xuddi o'sha haydovchidan qoidalarga amal qilgan tarzda harakatlanishi, yo'l harakati qoidalariga amal qilishini talab qilish huquqiga ega sanaladi. Shunday ekan barcha harakat ishtirokchilari yo'llarda harakatlanishda belgilangan qoidalarga qat'iy amal qilishlarini so'rab qolamiz. Joylarda reyd tadbirlari davom etadi.